Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Salomatmisizlar azizlarim. Qarilikni to'xtatib bo'ladimi? Olimlar bu savolga bir ovozdan yo'q deb javob berishadi. Yana bitta navbatdagi dietadir deyishingiz mumkin. Lekin buni dieta ham deb bo'lmaydi. Chunki siz bu metod asosida hech qancha kaloriya sanamasdan xohlagan taomingiz yog'li go'shtmidi, gamburger, pizza va hatto o'zingiz yaxshi ko'rgan shirinlik desertlarini bemalol xohlagan miqdorda yeyishingiz mumkin ekan. Yana bitta qiziqarli va ajoyib tomoni shundaki, barcha kasalliklar, qandli diabet, qon yurak, avtoimmun, jigar, buyrak, deyarli barcha hatto saraton kasallik turlari, haddan ziyod vazn yig'ish, depressiya, Alzheimer xotira kasalliklarini oldini olib, yana uni ustiga bitmas-tuganmas energiyaga ega bo'lib, a'lo kayfiyat doimiy hamrohingiz bo'lib qoladi. Bizga cho'pchak aytib beryapsizmi? Dedimi kimdir? Yo'q. Bu juda oddiy va oson faktlarga asoslangan. Uzoq yillar davomida olib borilgan ilmiy izlanishlar samarasidir. Bu metod glyukoza metodi deb ataladi. Va bu metodning muallifi o'ziga glyukoz goddess, ya'ni glyukoza ma'budasi deb taxallus olgan fransiyalik biohimik matematik olimi Jesse Inchausby bo'ladi. Ha, bu o'sha sharsharadan sakrab og'ir jarohat olib, davolanib, kuchli depressiyaga uchragan, gallyutsinatsiya kasalligiga chalingan bechora Jesse. 10 yil davomida qilingan tinimsiz izlanishlar oqibatida u ham o'zini davolaydi, ham milliondan oshiq insonlar hayotini tubdan o'zgarishiga sabab bo'ladi. Bir yil oldin Jessina glyukoz metod to'g'risidagi bir necha kitoblari o'nlab tillarga o'girilib chop etildi va hozirda Yevropa, Amerika va boshqa davlatlarda bestsellerlarga aylandi. Xo'sh, bu glyukoz metod degani o'zi nima? Misol uchun sizni oldingizda ikkita narsa turibdi tarelkada. Bodom va boshqa tarelkada shokolad. Xo'sh, siz qaysini birinchi yegan bo'lardingiz? Agar siz mendan qaysi birini tanlashimni so'rasangiz, albatta shokoladni tanlagan bo'lar edim. Men hozir glyukoz metodini bilmasimdan oldin qilgan ishimni aytayapman. Hozir o'ylab ham o'tirmasdan bodomni yeyman va uni yeb bo'lgach shokoladni ham yeyman. Voy, baribir shokoladni yedim-ku. Nima farqi bor? Farqi juda katta. Hozir sizlarga shokolad va bodomni nimaga aynan shu tartibda yeganimni sababini tushuntirib beraman. Agar men shokoladni oldin yeganimda, shokolad ichimga kirgach, hazm bo'lib ichaklarga o'tganda, ichak devorlaridan so'rilib, to'g'ri qon tomiriga o'tib, katta glyukoza pikini hosil qilar ekan. Buni oqibatida birdan kayfiyatim yaxshilanib, energiya, ya'ni quvvatim ko'tariladi. Buni ta'sir kuchi 15, 20, yarim, ana boringki 1 soat davom etadi. Diqqat qiling. Bu energiya aslida energiya emas. Bu oddiy dopamin ekan. Bosh miyaga dopamin hujayrasi kirganida biz birdan xursand bo'lib ketamiz. Afsuski, bu hissiyot vaqtinchalik bo'lib, qanday tezlik bilan kelgan bo'lsa, shunday tezlik bilan yana ketib qolar ekan.
mana shu baxt, xursandchilik tuyg'ularini his qilish davomida bizdagi ancha muncha energiya sarf bo'lar ekan. Ertalab nonushta qilib, energiyaga to'lib ketamiz. Tushlik vaqtiga yetmasdan qorin ocha boshlaydi. Va tez charchab qolamiz. Keyin tushlik qilamiz. Tushlikdan keyin uyqumiz kelishni boshlaydi. Xo'sh. Nimaga bunday? Gap shundaki, odam organizmi qonidagi kichik hujayralar ichida yana ham kichik zarracha, mitoxondriya deb ataluvchi organellalar mavjud bo'lib, ular bizga energiya hosil qilishimiz uchun qonga kirgan glyukozani joy-joyiga taqsimlab, kerakligini taqsimlab, barcha organlarga yuborar ekan. Muammo shundaki, birdan och qoringa shirinlik yeganimizda mitoxondriya to'g'ridan-to'g'ri kirib kelgan glyukozani ko'pligidan taqsimlashga ulgura olmay qolar ekan. Va oxir-oqibat umuman ish tashlar ekan. Xuddi vaqtida maoshini olmagan ishchiga o'xshab. Shunda yordamga insulin kelar ekan. Insulin tashqariga taqsimlanmay o'z navbatini kutib qolgan glyukozani zaxira qilib jigarga, yog' qatlamlariga taqsimlanishni boshlar ekan. Tasavvur qiling. Agar bu protsess qayta-qayta takrorlanaversa, nima bo'ladi? Oxir-oqibat oshiqcha bo'lib qolgan glyukozani taqsimlash uchun insulin ko'plab ishlab chiqariladi. Yog' qatlamlari kengayishni boshlaydi va jigarimiz charchaydi. Undan ham yomoni, orada joyini topa olmay ochiqda qolib ketgan glyukoza erkin sayr qiluvchi o'z boshimcha radikalga aylanib, hujayra va DNKga hujum qilib, ularni shikastlaydi. Bu o'z navbatida avtoimmun kasalliklarga, ya'ni o'zimizni hujayralar o'z organlarimizga hujum qilib, ishdan chiqarishiga sabab bo'ladi. Teri ostidagi organlar atrofidagi yog' qatlamlari kengayib, ortiqcha semirishimizga sabab bo'ladi. Buni qanday qilib oldini olsa bo'lar ekan? Javob oddiy. Agar biz o'sha sevimli shokoladimizni yeyishdan oldin 10 ta bodom yesak, bu kulfatlarni oldini olgan bo'lar ekanmiz. Xo'sh, qanday qilib? Eshting. Bodom och qoringa yeyilganda undagi fiber, ya'ni kletchatka oshqozon va ichaklar devorini plyonkaga o'xshab o'rab, qoplab olar ekan. Va undan keyin kelgan glyukozali massa, ya'ni shakar qonga o'sha plyonka oqibatida sekin astalik bilan o'tib, mitoxondriya xonimni charchatib qo'ymas ekan. Aslida glyukoza bu hayot. Glyukoza organizmimizning eng yaxshi ko'rgan energiya resursi, zaxirasi hisoblanadi. Jesse kitobida tuvakdagi gulni misol qilib keltiradi. Qarang, agar biz tuvakda gul o'stirayotgan bo'lsak, gulimizga suv kerak, to'g'rimi? Suv bu ob-hayot. Xo'sh, agar biz suvni normalni qilib qo'ysak, u yaxshi o'sib, unib rivojlanadi, to'g'rimi? Agar o'sha suvni ko'proq qo'yib yuborgan taqdirimizda nima bo'ladi? Unda albatta bu gulni ildizi chirishni boshlaydi va oxir-oqibat bu gul so'lib o'lib qoladi, to'g'rimi? Xuddi shunga o'xshab betinim badanimizdagi glyukoza yoki shakar yoki insulin piklari bizni charchatib, qarishimizni tezlashtirar ekan. Agar taomimizni to'g'ri tartibda ota-bobolarimiz, o'tgan avlodlarimiz, ya'ni glyukoz metodi asosida iste'mol qilsak, qarilikni to'xtatmaymiz. Lekin balki
ancha gina sekinlashtirib, bizni qiynayotgan surunkali muammolarni yengillashtirishimiz yoki oldini olishimiz mumkin ekan. Glukoz metodining asosiy prinsipi birinchi tartibli ovqatlanganimizda birinchi navbatda sabzavot va boshqa kletchatkali taomlarni yeyishimiz, salatlar yeyishimiz kerak ekan. Ikkinchi go'sht, tuxum, baliq, qatiq, yog'lar va shunga o'xshash proteinli taomlar yeyiladi. Uchinchisi va oxirida hatto kutib ham o'tirmasdan kraxmalli va shakarli taomlar, ya'ni non, desert va shunga o'xshash karbogidratli mahsulotlarni qabul qilish glukoz piklar 75% ga kamaytirishga olib kelar ekan. Avvallari nega hamma shakarni yomon deb deyishadi deb hayron bo'lardi. Jesse o'zining kitobida buni oddiy til bilan tushuntirgan. Azizlarim, keyingi videoda biohimik olimi Jesse Inchospining Glukoz metod kitobidagi glukozani organizmimizga ziyon keltirmasdan toza energiyaga aylantirish uchun amal qilinadigan 10 ta hak bilan tanishamiz. Agar siz glukoz metodiga qiziqib qolgan bo'lsangiz, iltimos Salomatlik bekati kanalimizga a'zo bo'ling. Agar yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'ying. Va kommentlarda o'z izoh, fikr va mulohazalaringiz, savollaringizni qoldirasiz degan umidda siz bilan xayrlashaman. Salomat bo'ling. Xayr azizlarim.